tarih və sosiologiya. Qur'an musulmon kishining ko'z oldida turgan mavjudotlarni o'rganishga chaqiribgina qolmay, avvalgi o'tgan xalqlarning tarixi, ularning obodonchilik yo'lida olib borgan ishlari, havoyi nafsga berilib oqibatda halokatga uchraganliklarini ham o'rganishga undagan. Alloh taolo Rum surasida shunday deydi. Avalam yasiru fil ard فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَانُوا أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَآثَارُ الْأَرْضَ وَعَمَرُوهَا أَكْثَرَ مِمَّا عَمَرُوهَا وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ يَرِزُدَ يُرُوب o'zlaridan oldingilarning oqibati qanday bo'lganiga nazar solmaydilarmi? Ularning bulardan quvvatlari ko'proq edi va yerga ishtoh berib, uni bular obod qilgandan ko'ra ko'proq obod qilgan edilar. Va ularning payg'ambarlari ochiq oydin oyatlar bilan keldilar. Alloh ularga zulm qilmas edi, lekin o'zlari zulm qilardilar. Qarang, bu xalqqa qanday shunday ma'lumotlar kelibdi. Unda o'tgan ummatlarning taraqqiyoti, obodonchiligi, yustupan ketishi va xarob bo'lishi sabablarini o'rganishga chaqiriq bor ekan. Bu chaqiriq tarix va sosiologiya ilmini o'rganishga bo'lgan chaqiriq emasmi?